Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun siz bilan 8-sinf O'zbekiston tarixi 4-choragining 1-mavzusini o'tamiz. Demak, bugungi mavzumiz 16-19-asrning 1-yarmida Qoraqalpoqlar deb nomlanadi. Ushbu mavzuni quyidagicha rejalab olamiz. 1-chi, Qoraqalpoq xalqining shakllanishi, 2-chi, Qoraqalpoq va Rossiya munosabatlari, 3-uchinchi Oydusbiy boshchiligidagi qo'zg'olon, 4-uchinchisi ijtimoiy va xo'jalik hayoti. Demak, Qoraqalpoqlar turkiy bejanaklar negizida 8-asrda Amdaryoning quyi oqimida joylashgandan so'ng xalq sifatida shakllana boshlashadi. Bu shakllanish 10-11-asrlargacha davom etadi. Shu davrlar orasida Qoraqalpoqlarning o'zlarining mustaqil davlatlari ham mavjud bo'lgan. Bu davlatning poytaxti Kerder shahri bo'lgan. Kerder shahri hozirgi Qoraqalpog'iston Respublikasining Kegayli tumani hududiga to'g'ri keladi. Keyinchalik Qoraqalpoq davlati Chingizxon hujumi natijasida 13-asrning 20-yillarida barham topdi. Sizga ma'lumki, o'tilgan mavzulardan Mo'g'ullar istilosi natijasida Xorazmshohlar davlatining markazi bo'lgan Urganch shahrini egallash uchun Mo'g'ullar bevosita Amdaryo o'zanini o'zgartirish orqali Urgan shahrini suv ostiga bostirish natijasida bu holat Qoraqalpoq xalqining ijtimoiy hayotiga ham salbiy ta'sir o'tkazadi. O'sha davrlarda rus yilnomalarida Qoraqalpoqlar Chorny Klobuki deb atalgan. Demak, bundan ma'lumki, Qoraqalpoq nomi aynan rus manbalarining atalishidan, tarjimasidan kelib chiqqan deyishimiz mumkin. Mo'g'ullar hujumidan so'ng Qoraqalpoqlarning bir qismi hozirgi Kaspiy dengizining shimolida joylashgan Ural, o'sha davrdagi nomi Yoyiq deb atalgan Volga va Ural daryolarining bo'ylariga ko'chib o'tishadi. Va shartli ravishda mana shu davrlardan boshlab Qoraqalpoqlarning ikki qismga bo'linishini kuzatishimiz mumkin. 14-asr oxirida No'g'ay xonligi tashkil topgan vaqtda Qoraqalpoqlar No'g'ay xonligi tarkibida o'zlarining boshqaruv tizimiga, mustaqil boshqaruv tizimiga ham ega bo'lishgan va No'g'ay xonligining ijtimoiy siyosiy hayotida muhim ahamiyatga ega bo'lgan xalqlardan biri hisoblanadi. 16-asr o'rtalariga, ya'ni aynan 1556-yillarga kelib, No'g'ay xonligi hududlarida Qozoqlarning kichik Juz xonligi tashkil topadi va bu davlatning tarkibida ham Qoraqalpoqlar katta rol o'ynaydi. Qoraqalpoqlar shartli ravishda quyi Qoraqalpoqlar va yuqori Qoraqalpoqlarga ajratishimiz mumkin. Xo'p, bunda nimani nazarda tutamiz? Quyi Qoraqalpoqlar deganda biz Amdaryo bo'ylarida joylashgan Qoraqalpoqlarni nazarda tutamiz. Yuqori Qoraqalpoqlar deganda esa Sirdaryo bo'ylarida joylashgan Qoraqalpoqlarning guruhini aytishimiz mumkin. Endi mavzumizning 2-rejasiga asosan Qoraqalpoq va Rossiya munosabatlarini ko'rib chiqsak. 18-asrning boshlarida Qoraqalpoqlar hududiga, ya'ni Qoraqalpoqlar yashaydigan hududga ko'chmanchi Jo'ng'or qabiralari bostirib kirishadi. Buning natijasida etnik jihatdan, aholi jihatdan kamchilikni tashkil qilgan Qoraqalpoq xalqiga salbiy ta'sir qilishi natijasida bu xalqlar boshqa hududga ko'chib o'tishga majbur bo'lishdi. 1723-yilda aynan mana shu holatni ko'rishimiz mumkin. 1726-yilga kelib, Qozoqlarning kichik Juz xoni Abulxayr xon muntazam ko'chmanchi qabilalarning ta'siri natijasida
Rossiyadan yordam so'rashga va ana shu yordam mazmuni sifatida o'z elchilarini Peterburgga elchilarini yuborganini ko'rishimiz mumkin. Va bu elchilarning orasida Qoraqalpoqlarning ham beylari bor edi. 1731-yilda aynan ana shu elchilarga javob sifatida Rossiyadan elchilar kelishadi va bu elchilar Tevkelev rahbarligida Abulxayr xon qabulida bo'ladi. Va ular aynan bir qator munozaralar tarzida Qoraqalpoqlarning Rossiya fuqaroligini qabul qilishiga kelishib olishadi. 1735-yillarda yana yuqorida aytganimiz kabi quyi Qoraqalpoqlar esa Xiva xonligi hokimiyatini tan olishga majbur bo'lishadi. Yuqoridagi slaytimizdan esida bo'lsa, quyi Qoraqalpoqlar aynan Amdaryo quyi oqimida joylashgan edi. Demakki, 18-asrda bu hududlar Xiva xonligi ta'siri ostida edi. Rejamizda keyingi savoli bo'yicha Oydusbi boshchiligidagi qo'zg'olon. Keyinchalik aynan quyi Qoraqalpoqlar hududida munosabatlar va ijtimoiy siyosiy jarayonlar, vaziyatlar keskinlasha boradi, chunki bu davrga kelib Qoraqalpoqlarning aholi soni oldingi davrlarga nisbatan ko'paya boshlagan edi. Va natijada Xiva xonligi ta'sirida bo'lgan Qoraqalpoqlar 1811-yilga kelib, majburan bo'lsa-da to'la bo'ysundiriladi. Xiva xonlari alohida shaklda bu hududni Qoraqalpoqlarga ajratsa-da, lekin hokimiyatni o'z qo'llarida saqlab qolishni xohlashdi. 1827-yilda esa Xiva xonligining muntazam o'sha zulmlariga qarshi Qoraqalpoqlar Oydusbi boshchiligida qo'zg'olon ko'tarishadi. Bu qo'zg'olonlar, demak, aynan o'sha Xiva xonligining adolatsiz olib borgan siyosatlariga qaratilgan edi. 1827-yil 25-iyulda esa Xiva xoni Alloqulixon boshchiligida Oydusbi qo'zg'oloni bostirilsa-da, lekin Qoraqalpoqlarning etnik jihatidan ijtimoiy siyosiy hayotda o'z o'rniga ekanligi dolzarbligicha qolaveradi. 1859-yilda Xiva xoni Said Muhammad xon ana shu vaziyatning murakkablashib ketishini oldini olish maqsadida qaysidir ma'noda o'z-o'zini boshqarish uchun erkinlik berishga majbur bo'ladi. Va ulardan beylarni Qoraqalpoqlarning rahbari sifatida beylarni tayinlashga ruxsat beradi. Endi esa 16-19 asrlarda Qoraqalpoq xalqining ijtimoiy hayotini ko'rib chiqsak. Yuqori rejamizning yuqori mavzularida ko'rib chiqqanimiz kabi, Xiva xonligi tarkibida Qoraqalpoqlar o'zlarini mustaqil ma'muriy boshqaruviga ega bo'lishdi. Va aynan Qoraqalpoqlarning bu mustaqil boshqaruvida asosiy mansab egasi bu beylar og'asi edi. Beylar og'asi hattoki Xiva xonligida xon maqomiga tenglashtirilgan. Bundan tashqari ovul atamasini ham ishlatishimiz mumkin. Ovul nima? Ovul boshlang'ich ma'muriy bo'g'in bo'lgan. Va bu ovullarda oqsoqollar kengashi asosiy rolni o'ynagan. Sizga tushunarli bo'lishi uchun ovulni bizdagi, ya'ni o'zbek millatidagi, o'zbek xalqlaridagi mahalla tushunchasi bilan solishtirsak bo'ladi. Harbiy qismlarni esa botirlar boshqargan va Qoraqalpoqlarning qo'shini ham bevosita Xiva xonligiga bo'ysundirilgan edi. Bundan tashqari aholi orasida ruhoniylarning, shayxlarning va xo'jalarning ham o'rni katta bo'lgan.
Qoraqalpoqlar ijtimoiy siyosiy hayotida Amdaryo va Sirdaryoning ahamiyati juda yuqori bo'lgan. Va aynan ko'rishimiz mumkin, ular ana shu ijtimoiy siyosiy hayotda ularning mashg'ulotlari dehqonchilik va chorvachilik bo'lganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Va bu davrlarda Qo'ng'irot va Chimboy shaharlari Qoraqalpoqlarning ma'muriy markazlari hisoblangan. Xo'jalik hayotiga keladigan bo'lsak, xo'jalik hayoti asosiy mashg'ulotlari dehqonchilik, chorvachilik bo'lganligi bilan birgalikda dehqonchilik asosan sug'orma dehqonchilikka asoslangan va aynan sug'orma dehqonchilikda Amdaryoning Janadaryo va Quvondaryo havzalarida olib borilgan sug'orma dehqonchilik ishlarini namuna qilib aytishimiz mumkin. Bu davrda hattoki kanallar va sug'orish inshootlari ham qurilgan. 18-asr oxirlarida Qalliko'l va Kegayli, 19-asr o'rtalarida esa Qo'ng'irot va Chimboy dehqonchilik vohalari hisoblanadi. Va aynan o'sha davrlarda biz Qoraqalpoqlarning qanchalik etnik jihatdan va siyosiy ijtimoiy hayotda ancha rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin. Qoraqalpoqlar iqtisodiy hayotida baliqchilik va ovchilik ham muhim ahamiyat kasb etgan. Chunki biz geografik jihatdan ularning qayerda joylashganligini bilamiz, ya'ni Amdaryo quyi oqimi va Orol dengizi havzalarida demak, baliqchilik va ovchilik qilish uchun, ya'ni mashg'ulotlari bilan shug'ullanish uchun, xo'jalik mashg'ulotlari bilan shug'ullanish uchun tabiiy muhit mavjud edi. Mana hurmatli o'quvchilar, 8-sinf O'zbekiston tarixidan 4-chorak 1-chi darsimizning yakuniga ham yetib keldik. Bugungi mavzuimiz asosida sizga quyidagi uyga vazifani beraman. Demak, mavzuimizdagi eng asosiy tarixiy shaxslar va tarixiy sanalarni yod olishingiz zarur bo'ladi. Demakki, yana bir takrorlab olishimiz uchun sizga eslatib o'taman. Tarixiy shaxslardan biz Kichik Juz xoni, Abulxayr xon, Rossiya elchisi Tevkelev va Qo'zg'olon rahbari Oydusbek, Xiva xonlari Olloqulixon va Said Muhammad xonlar haqida bu mavzumuzda yoritib o'tdik. Bundan tashqari tarixiy sanalar yozizda qolsin. Bu mavzumuzda tarixiy sanalar boshqa mavzularga nisbatan azgina ko'proq bo'lishi mumkin, lekin mavzuni yaxshilab o'zlashtirsak, bu sanalarni eslab qolishimiz uchun unchalik qiyinchilik bo'lmaydi deb o'ylayman. Bundan tashqari uyga vazifa sifatida 16-19 asrlarda Qoraqalpoqlarning ijtimoiy iqtisodiy hayot haqida mavjud bo'lgan badiiy adabiyotlardan topib o'qishingizni tavsiya qilaman. Bundan tashqari 8-sinf O'zbekiston tarixida ushbu mavzuning yakunida bir qator savollar berilgan. Daftaringizni oling va bu savollarga to'liq javob yozishga harakat qiling. Va muntazam ravishda berilgan tarixiy shaxslar, tarixiy atamalar va tarixiy sanalarni yod olishga harakat qiling. Demak, har doim bilimni takrorlab tursakgina biz mustahkam bilimni saqlab qolishimiz mumkin. Rahmat, xayr, salomat bo'ling.